Ciddiyet hayatımızın muhim kısmı hesablanadı. Ama bugün turmuşumuzda yengil teklik, masxarabozlik ve tayinsizlik ildiz atıp ketgan. Ciddilik mas'uliyatning ayni o'zi. Mas'uliyatdan qochib aldamchi hissiyotlar ortiga berkinmoqdamiz. Ulg'ayish haqida o'ylamaymiz negadir. Aksarimiz yosh va navqiron bo'lib qolishni istaymiz, holbuki yoshlikda tajriba, jiddiylik, mas'uliyat yo'q. Yoshlikka hamma xatolarni ag'darib qo'yish oson, ulg'ayish esa yukni gardanga ko'tarishdir. Bizningcha yelkasiga mas'uliyat olish xohishimiz yo'q. Tayinsizlik, beburdlikni odat tutib, ulug'vorlik haqida tamoman unutdik. Televideniyada minglab filmlar, seriallar, qo'shiqlar, shoular, ayrim aqlli psixologlar faqat shaytoniy yengil taklik xudbinlikka chorlab, asli nopok narsani pokiza ko'rsatib, odamlar ongiga singdirish ila band. Ko'ngil xushlik haddan oshdi. Kulguga o'chlik ochlikka aylandi. Natijada kirlangan xayollarimiz kasbikorimizdan barakani, xonadonlardan faizni o'chirdi. Ko'pchilik ishidan topayotgan mablag'ining kamligidan nolaydi. Yuzlari shirmonda yiltiragan boshqa voizlar esa yo sabrga da'vat etadi, yo shukr haqida nasihat o'qiydi. Har ishning boshlanishi jiddiylik ila xayr ko'rsatsa, davomiyligi mas'uliyat ila ta'minlanadi. Ishxonalarimizda rahbarga itoat va ehtirom o'rniga uning g'iybati ila band bo'lganimizdek, rahbarlarning aksari kayfu safo dardida ovora. Bir ishning yutuqlariga erishish haqida emas, ishdan tezroq qochib uyda televizor ko'rib yotish yoxud boshqa bekor narsaning xayoliga tutqunmiz. Na millat, na xalq, na vatan, na yurt iftixori qoldi. Vatanni sevishni ashula tinglasak eslashimiz mumkin. Xalq esa nutq va she'rlardagi bir so'zdan bo'lak qudratga ega emas. O'z ishining ustasi bo'lgan bir duradgor yoxud kosib, bir ishchi yoxud dehqon, bir muallim yoxud shifokor balandparvoz notiqdan ko'ra vatanparvarroq va millatsevarroqdir. Orzu qilayotganimiz yuksalish millatimizning salobatli, jasoratli millat maqomiga ko'tarilishi oddiy narsadan mas'uliyatni tan olish va o'z ishlarimizga o'ta jiddiy halol yondashmoqdan boshlanadi. Tushkunlikka yo'l bermaslik, ruhni baland tutish uchun esa avvalo Alloh qarshisidagi javobgarlikni anglash darkor. Zotan hech bir javobgarlik uning qoshidagi javobgarlik kabi emas. Barakaning yog'ilishi, faizning bardavomligi va boshqa jamiki yaxshiliklarning yagona manbai ham shudir. Allohim, bizni tarbiyat et. Bizni mas'uliyatga va jiddiylikka o'rgat. Robbim, bizni va avlodlarimizni shaytoniy ko'ngil xushliklardan omon saqla.